Хоразм вилояти ички ишлар бошқармаси кадрлар бошқармаси томонидан ички ишлар вазирлиги Хоразм академик лисейида биз зўравонликка қаршимиз мавзусида семинар ташкил этилди. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 1999-yil 17-dekabrdagi rezolyutsiyasiga ko'ra 25-noyabr xalqaro ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi kurashish kuni deb e'lon qilingan. Mamlakatimizda ham so'nggi yillarda ayollar huquqlarini himoya qilish, gender tenglikni ta'minlash borasida bir qator normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi kadrlar boshqarmasi tomonidan sana munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi Xorazm akademik litseyida biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida seminar tashkil etildi. Viloyat ichki ishlar organlarda xizmat qiluvchi xotin-qizlar hamda jamiyatda xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilishda faol ishtirok etib kelayotgan jamoatchilik vakillari qatnashgan ushbu seminarda ham aynan ayollarga nisbatan zo'ravonlikka butunlay chek qo'yish bo'yicha xalqaro va mamlakatimiz miqyosida olib borilayotgan chora-tadbirlar muhokama qilindi. Xususan, jamiyatimizda gender tenglikni ta'minlash borasida so'nggi yillarda qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlarni kundalik hayotimizga to'liq va to'g'ri tatbiq etish borasida ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar tahlil etildi. 25-noyabr kuni. Butun jahon ayollarni tazyiq va zo'ravonlikka barham berish kuni deb e'lon qilingan. Shu munosabat bilan ichki ishlar idoralari tizimida xizmat olib borayotgan xodim va ishchi xizmatchi xotin-qizlar bilan tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tadbir jarayonida xotin-qizlarga tazyiq va zo'ravonlikni oldini olish maqsadida hamda tazyiq va zo'ravonlikka barham berish yuzasidan himoya ordenlari aynan kimlar tomonidan qanday holatlarda ayollarga berilishi yuzasidan huquqiy bilimlar yanada oshirildi. Ushbu tadbirimizdan maqsad viloyatimiz hududida tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollarimizni tazyiq va zo'ravonlikka barham berish hamda ularni oldini olish borasida xodimalarimizning bilimiy saviyasini yanada yuksaltirish. Seminar yakunida jamiyatimizda ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi faol kurashib kelayotgan ichki ishlar organlari va jamoatchilik vakillari bo'lgan bir guruh xotin-qizlarga tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi.